Assalomu alaykum. Shunday kitoblar bo'ladiki, ular sizga ma'lumot beradi. Muayyan davr bilan bog'liq holdagi bilimlaringizni boyitadi. Shunday kitoblar bo'ladiki, ular o'ziga xos tarzda shakliy, uslubiy jihatdan o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Va yana shunday kitoblar bo'ladiki, ular sizga motivatsion ruh beradi. Hayotni anglash, bilish ma'nosida, o'sha davrni his etish ma'nosida sizga juda katta yordam beradi. Har ana shu xususiyatlarga xos bo'lgan kitob qo'limda turibdi. O'zbekiston yaqin tarixga bir nazar deb nomlangan kitob. Kitob mualliflari sizga juda yaxshi tanish bo'lgan. O'z davrida katta vazifalarda, mas'ul vazifalarda ishlagan insonlar. O'zbek siyosiy maktabining oqsoqollaridan biri. O'zbekiston zaminida 6 ta mamlakat rahbari davrida faoliyat yuritgan inson. Usmon Yusupov bilan, Sharof Rashidovlar bilan ishlashgan inson. Mana Ismoil Hakimov Jo'rabekov hamda iqtisod fanlari doktori, moliyashunos olim bo'lishi bilan birga O'zbekistonda uzoq muddat kadrlar masalasi bo'yicha prezidentning davlat maslahatchisi bo'lib faoliyat yuritgan olim, shoir va siyosatchi Mavlon Bobojonov Umrzoqov qalamiga mansub bo'lgan kitob. Kitob o'ziga xos tarzda yozilgan. Ya'ni dialog shakliga, aniqrog'i suhbat shakliga qurilgan. Kitobga so'z boshi yozgan iqtidorli jurnalist Karim Bahriyev. So'z boshini o'qiganing zahoti kitobning mohiyati va buning qay darajada qimmatli ekanligi suhbat jarayonidagi insonlar shunchaki ma'lumot berish bilan emas, balki o'sha davrni guvohi bo'lgan, o'zi yashagan, o'zi faoliyat yuritgan, istiroblari, quvonchlari, g'am-alamlari hammasi ana shu suhbat jarayonida aks etgani bilan alohida ajralib turadi. Suhbat, dialog, muloqot demokratiyaning asosidir deb yozadi so'z boshi muallifi Karim Bahriyev. Tariqatimiz suhbatdir deb qo'yilishi ham bejiz emas. Sababi bizga yaxshi ma'lum Bahouddin Naqshbandning fikri bor. Bizning tariqatimiz suhbatdir va xilvatda shuhratdir va shuhratda ofatdir. Xayriyat jamiyatdadir va jamiyat suhbatdadir degan Bahouddin Naqshbandining bitiklaridan iqtibos keltirganlar. Suhbat jarayonida inson suhbatdoshini qalbiga shirik bo'ladi. U bilan o'tgan damlarni eslaydi va o'zi guvoh bo'lgan narsa, hodisalar haqida fikrlarini bildiradi. Kitob nihoyatda chiroyli did bilan, dizayn va nafosat bilan yaratilganligi bilinib turibdi. Juda chiroyli, qog'ozi ham o'ziga xos. O'tgan yili, ya'ni 2023-yil chop etilgan bu Oltin Meros Press nashriyoti tomonidan mana tayyorlangan. Juda chiroyli shaklda tayyorlangan. O'zbekiston qishloq xo'jaligi, irrigatsiya va melioratsiya davlat boshqaruvi sohalarida uzoq yillar faoliyat yuritgan rahbarlardan Ismoil Jo'rabekov va Mavlon Bobojonov Umrzoqov haqida gap ketyapti. Fikrlaydigan va o'z fikrlarini xalq bilan bo'lishadigan zamon keldi. Bugun ana shunday zamonda yashayotganimizdan benihoya mamnunmiz. Oqni oq, qorani qora, bor haqiqatni aytish ham zarur. Bu chunki uning mohiyatini aks ettirishi bilan bog'liq degan fikrlarni ko'radi. Yakka hokimlik o'zini boshqalardan ajratish xudbinlik ekanligini, turg'unlik davrida, mustabid davrida ana shunday g'oya, ana shunday fikr hukmron ekanligini achinarli bo'lganligini afsuslanarli tarzda mana e'tirof etadim. Davlatimiz rahbari O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevni o'zlarini ham fikrlarini keltirgan qo'rquv saltanati iborani ishlatishiga qarang. Qo'rquv saltanati bo'lganligini e'tirof etdi. Dilimdagini ochiq gapirsam, men bu kunlarga yetib kelmagan bo'lardim degan fikrlarni ham keltiryapti. Ba'zan shunday holat bo'ladiki, jim turishga majbursiz. Chunki gapirsangiz va munosabat bildirsangiz, murojaat qiladigan bo'lsangiz, mulohazangizni ochiq aytadigan bo'lsangiz, sizni ahvolingiz tang bo'lib qolishi mumkin edi o'sha davrda. Adolatsiz ish poydevorsiz imoratga o'xshaydi. Xalqimizda 7 o'lchab bir kes degan gap bor. Rahbar shaxs 7 o'lchab emas, balki 1000 bor o'lchab so'ng kesmog'i zarur. Zotan uning ortidan istiqbolni orzu qilib ergashib kelayotgan millionlab xalq bor degan fikr kelyapti, qarang.
Suhbatdoshlar o'tgan davrga haqli baho beradilar. Oqibati nimalarga olib kelganini, bu nuqsonlarni bartaraf etish va yangi rahbar uchun nechog'lik og'ir bo'layotganligini o'zimiz ham guvohi bo'lib turibmiz degan bir fikrlarni bir shu zamonga, makonga bog'liq holda o'zining shijoatini, fikrini baxshida etish ilinjida ikkita inson, tajribali inson, faxrli, qadrli insonni mulohazalari ushbu kitobda suhbat tariqasida aks etgan. Go'yoki bir tasavvur uyg'onadi. Mavlon Umrzoqov korrespondent İsmoil Hakimov Jo'rabekov respondentiga o'xshab qolgandi. Aslida unda emas. Savol yo'sinida munosabat bor va munosabatga kirishib ba'zi masalalar haqida o'zlarining mulohazalarini aytish usullari qo'llangan. Bu lekin kitobni go'zal chiqishiga va o'qishlik bo'lishiga asos bo'lganligini ta'kidlamoqchiman. Birinchi maqola o'z-o'zidan suhbat Sharof Rashidovning sharafli yo'li deb nomlangan. Mana bunda Sharof Rashidov davridagi voqealar va o'sha paytda Kreml, Moskva degan so'zlar jaranglab turgan paytlarda ularsiz biron ish qilish mumkin emasligini e'tirof etilyapti. Qarang, savol beriladi, Ismoil Hakimovga murojaat qilinadi va keyin ularning javoblari keladi. Mana Ismoil Jo'rabekovga eng avvalo respublikani chorak asr boshqargan Sharof Rashidov haqidagi fikrlaringizni aytsangiz degan mazmunda bo'lgan paytda Ismoil Hakimovich aniq qilib, lo'nda qilib mohiyatni ifoda etish nuqtai nazaridan mana aytyaptilar. Aytib o'tmoqim kerak, o'sha davr taraqqiyot rivoji o'z-o'zidan amalga oshmagan. Uning zamirida katta kurashlar, Moskva deb atalmış o'sha zamondagi markazning qarshalon rahbarlari bilan tanishish, isbotlash uchun yurt rahbarining yo'qotgan asablari qolaversa sog'ligi yotibdi. Bu osonlikcha bo'lmagan demoqchilar. Mavlon Umrzoqovich o'z savollarida va munosabatda xalqning maqollaridan ustalik bilan foydalanib savollarini berganligini ko'ryapmiz. Xalqimizda shunday hikmatli gap bor, Ismoil Hakimovich deb murojaat qilyapti. Ba'zan bir do'stingning qalbiga qanchalik kirib borsang, sen uni shunchalik yo'qotib borasan. Yoginki teskarisi, do'stingni hatto dushmaningni qalbiga qanchalik yaqin bo'laversang, u bilan qalban yaqin bo'lib boraverasan. Xalqning hikmatlarini keltiradi. Aforizmlardan, iqtiboslardan unumli foydalanib turib, masala mohiyatini ochishga harakat qilgan. Sharof Rashidovning o'zbek xalqi tarixida, o'zbek xalqining o'sha davr, mash'um bir davrdagi qanday ish tutishga majbur bo'lganliklari borasidagi fikrlar aniq ro'y-ros ifoda etilganligi bilan tanishasiz. Bu oq oltinning qora ko'lankasi deb nomlanadigan qismda ham, demak, paxta yetishtiruvchi o'zbek xalqining oqibati qanday bo'ldi va buning holati qanday bo'ldi degan mazmunda fikrlar bu yerda ketadi. Ismoil Hakimovich murojaat qilyaptilar. Mavlon Umrzoqov. O'sha paytlarda paxta ishi masalasi shu ish bo'yicha minglab odamlar qamalgan edi. Shu haqda fikrlaringiz bilan o'rtoqlashsangiz. Bu yaqin tarix biz uchun. Chunki bu haqiqatda ham ana shunday holatlar bo'lgan, asossiz qamalgan. Islom Karimov O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy komitetining birinchi kotibi etib saylanganidanoq paxta ishi bo'yicha aybsiz qamalgan yurtimiz odamlarini ozod qilish masalasini o'z oldiga maqsad qilib qo'yadi. KPSS Markaziy komiteti SSSR bosh prokuraturasining e'tirozlariga qaramasdan fuqarolar, jumhuriyat jamoatchiligi va SSSR xalq deputatlari bir guruhi talablariga ko'ra O'zbekiston Kompartiyasi Markaz Komi byurosining qaroriga asosan respublika sud va prokuratura organlari xodimlaridan iborat komissiya tuziladi va bu borada demak mazkur komissiyaning raisi etib va o'rinbosari etib Polvonzoda tayinlangani haqida. Keyin paxta ishlari qanchadan qancha odamlarni yostig'ini ko'rishga sabab bo'lgani, ana shu odamning qarindosh urug'lari ham aziyat chekkanligi, istiroblar alangasida, iskanjasida qiynalgani borasida bir achinish bilan o'sha davrga biz munosabatini bildirib o'tadim. Islom Karimovning parvozi va inqirozi deb nomlangan ushbu bo'lim bevosita Islom Karimovni fenomeni, uning shaxsiyati bilan bog'liq holda olib borgan ishlari bilan bog'liq holdagi suhbatlarga ketadi. Mana Mavlon Umrzoqov savol beryaptilar. Shubhasiz O'zbekistonda ro'y bergan ijobiy o'zgarishlarda Islom Karimovning mehnati harakatlarini inkor etib bo'lmaydi.
Bırak o yol koyan ciddi hata ve kemçiliklerden hem göz yumup bulmuydu. Bu hakta ne deyilsiniz İsmail Hakimmiş deyip sorarken bende İsmail Cevabek'in cevapları. Aynen haluslik bilen abiktiv ravişte fikirlerini, münasebetlerini bildirgen. Ular bilen tanışken vaktlarımda o benim için kemter, basık, yani ziyalı insan sıfatı da gevdelengen idi. Bir karışta o yakşı hem sohbet, her tamamlama yitük, ilimli, şu hısabları bilen her kanday adamda yakşı tansurat kaldırardı. Lekin bunday dastlabki kulasılar aldamçı ekelliğini köpkene rehberler, hatta adli adamlar ham vaxt tutup sekin asla düşüne başladı. İnsan özüden taşkarı zaman ve mekanını izmiye boy sunup kaladı. Özü haklamayan işlerini kılışken mecbur buladı. Çünkü o şapetteki akım, tüzüm, tizim şunu talep etken bulsa, adaşlarına yol koyulgen buluşan tabiyim. Keyingi suhbeten beyvasiyete bana aralını kutkarsak yine halkını kutkara alamız degen devlet özüge haz bir hikmeti bilen başladı ve bu yerdeki suhbetem aral faciyesi bizde takdirimizde kandayı rol oynayanı ve bizge halkımızga kanday azab yetkizgenliği barasında. Su ham ilim. Su ilmi barasında gapiradigan bolsak İsmail Jo'rabekovning hizmetleri juda katta. Mana biz hozir tasvirga olinayotgan Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutida suv xo'jaligi vazirida maslahatchi sifatida o'zlari ishlab kelib juda ko'p maslahatlar bergan. Talabalar bilan birgalikda suhbatlar uyushtirilgan. Mana shu jarayonda ham Ismoil Jo'rabekovning faoliyati bilan bog'liq qoldagi juda ko'p ma'lumotlarga bizi talabalarimiz, magistrantlarimiz bilishgan, ma'lumotga ega bo'lishgan. Bu yerda bana aral bilen bağlandı mı? Demek ki özden su bilen bağlı. Çünkü su muamması nihayette bir ciddi muamma bulgen. Çünkü halkın tedbiri de bugünkü gündeyem. Ne fakat Özbekistan mıkıyasında. Belki cihan şumul global muammaya eylengelliğini hem bugün hissettirmemiz. Şunun için içimlik suyu ve su muamması bunlar hamması insanın hayatı bilen bağlı. Eğer biz onu tecavüçü teknolojiler bilen şugurlanmasak, aitmesek bana devletimiz rehberinin 29 noyabr kuni o'tkazgan video selektorda ham xuddi shu masala o'rtaga qo'yildi. Ya'ni demak, kanal va ariqlarni betonlash masalasi va ayni paytda suv tejovchi texnologiyalarni joriy etish masalasi va ayni paytda ana shu suvlarni yetkazish borasidagi xarajatlarni qisqartirish 3ta vazifani alohida ta'kidlaganlar ham bejiz emas. Shuning uchun bu doimiy muammo ekanligi bu yerda ham aynen tilge alınadım. Aral faciyesine alıp gelgen sebeplerden biri sudan tecemkarlılık bilen faydalanış usullerini kollamasızlığımız. Bu ayna degravşan ve bu anık itiraf edilgen. Ve keyin ötken esirde 60. yıllarda Merkezi Asya Respublikaları ve Kazakistan'da cedel süreliler bilen çöllerini özleştirip başlandı. Yerine 70-80 bin hektar yer özleştirilirdi. Bir hektar meydanını faydalanışga tayyorlar, o yerde hasıl yetiştirişge hiç bulmayan da 15-20 bin kub metre su kerek bulardı. Bana gördünüz mü? Bir tomondan yaxshi bir qilayotgan işimiz hayırlı, lekin ikinci tomondan başka bir cihatga biz özümüz bilmeyen halde kemçilikge, nuksanıge yol koyuşumuz mümkün eken. Milletler ara nizolar, halklar birliğe tecavüzdür. Özbekistan köp milleti devlet egalligini bilemiz. Şunun için hem biz 136'dan ziyad millet ve eletler birgelikte bir aile farzandları gibi yaşaydı. Lekin bunga rahna salışka indiruvchilar hem ko'p bo'lganligini ve bu hareket bazen zimdan iş kılıp alıp borilganligini hem guvohi bo'lib bir-biriga karşı hareketler hem bo'lib qolgan. Bu yerdeki suhbat ana şu mavzuda ketadi. O'z voqealarini, o'zgan voqealarini bir eslasa adam bir eti junjikib ketadi. Nihoyatda men ham meni o'zimni kursoshim ham o'sha jarayonda İstiroblar bilen vafot etken. Habibullo O'zganboyev, ruhları şad bo'lsin. Mana, keyin Halima opa Xudoyberdiyevaning O'sh O'zgan fojialar haqidagi ushbu she'rini bir qarang. Bitta mushtida aylanay. Oltovlon ola bo'lib oldirgan xalq meniki. Goh ichdi zahar tilda bol turgan xalq meniki. Tığ tortib o'z otasini öldürgen xalq meniki, yavrab, qay ajdodimning qo'li kir deb yig'ladim. O'zagini buzgan lahzalarda, qibla yohin go'rini buzgan lahzalarda, Farg'onada to'zanday to'zgan lahzalarda, Xudo to'zgun elimni birlashtir deb yig'ladim. Birlashmading Qo'qon u
o'zgan bo'lding, o'sh bo'lding, fitna pichoqlarida talosh laqta to'sh bo'lding, kuyov kelin bo'lmasdan qo'sh mozara qo'sh bo'lding, xudo tuzg'un elimni birlashtir deb yig'ladim. Shukr bugun ozod sen, ammo tarqoq sen, yod sen, tarqoqmi sen, inonki azal abad barbod sen, suv bo'lib oqdik ko'zdan, jola keldi, hud keldi, xudo tuzg'un elimni birlashtir deb yig'ladim. Karvon jilsin sarbonding, sari enib kel elim, bir bog' sari chug'urlab, qushga bo'nib kel elim, Alloh dilda Allohga, haqqa ko'nib kel elim, xudo to'zg'in elimni birlashtir deb yig'ladim. Bitta mushga aylanmay, biz dastmiz, yolg'iz yolg'iz, to'zim kosasi yangliq, to'lmasmiz yolg'iz yolg'iz, turki turon tiklangay, o'lmasmiz yolg'iz yolg'iz, xudo to'zg'in elimni birlashtir deb yig'ladim. Mana shunchaki buni o'qib bo'lmaydi. Bu istirob bilan ko'zga yosh olib turgan bir ayolni, bir onani, bir shoirani, bir mushtibar insonni bu voqealar titratib yuborgan va natijada qo'lidagi qalami qog'oz yuziga shunchaki siyohda emas, xuddi qalb qoni bilan yozilganday ta'sirot uyg'otadi odamda. Mana shuning uchun bu davrni ham o'ziga xos bir murakkab tomonlari bo'lganligini bilamiz. Din va dunyo deb nomlangan mana bu yerda ham xuddi shu holatlarni ko'rish mumkin. Demak, bu rukundagi suhbat ham tabiiy, jonli va eng muhimi biz masala mohiyatini chuqurroq idrok etishimizga xizmat qiladilar. Ismoil Hakimovich 1991 yil dekabr oyining 1-dekadasida sodir etilgan Namangan voqealari nafaqat ushbu viloyat yoki Farg'ona vodiysi ahlini, balki sog'lom fikrlaydigan har bir o'zbekistonlikning qalbini larzaga soldi. O'shanda 1991 yil 8-dekabrda respublika prezidenti Islom Karimov prezidentlikka nomzod sifatida Namangan viloyati saylovchilar bilan uchrashuvga boradi. Bir kun oldin Ismoil Jo'rabekov va men bu tadbirga tayyorgarlik ko'rish uchun Namanganga samolyotda uchib borgan edik. Xalq deputatlari Namangan viloyat kengashi raisi Hakimov chet el safarida edi. Shuning uchun uning birinchi muavini Sayfiddin Toshpo'latov va shahar kengashi raisi Qutbiddinov bizga hamrohlik qilardi deb voqealarni aytyapti. Shu paytda shaharda notinchliklar boshlangan, mahalla raisi Abdullayev olamdan o'tgan edi. Yarim tunda prezident devoni kommutatorining navbatchisi qo'ng'iroq qilib qoldi. Sizni Islom Abdug'aniyevich so'rayaptilar. Nima gap? Deb so'radi Islom Karimov. Men Namangandagi vaziyat haqida axborot berdim. O'zim ham boraman. Muftiy Muhammad Sodiqni toping, ertalab aeroportga yetib kelsin, deya go'shakni qo'ydi. Ertalab Namanganga yetib borganimizda viloyat partiya qo'mitasi binosi oldida 10 mingdan ortiq turli yoshdagi odamlar, asosan yoshlar to'plangan. Bino peshtoqiga yashil islom bayrog'i osilgandi. O'zini Namangan amiri deb e'lon qilgan Tohir Yo'ldoshov qonuniy hukumatga qarshi odamlarni jihodga chaqirayotgan bir paytda prezident Islom Karimov bilan izma-iz Ismoil Jo'rabekov va boshqalar olomon ichiga birgalikda kirib bordik. Vaziyat juda xatarli edi. Tohir Yo'ldoshov olomon nomidan respublika prezidenti oldiga O'zbekistonni jumhuriyat deb e'lon qilish, islom dinini davlat dini deb tan olish, dinni davlatdan va maktabdan ajratish haqidagi qonunni bekor qilish, 90-yilning 2-dekabrida bo'lib o'tgan voqealarga munosabatni o'zgartirib, hibsga olinganlarni ozod qilish, ko'cha mitinglari o'tkazish to'g'risidagi qonunni bekor qilish, Islom uyg'onish partiyasini tan olib, uni ro'yxatdan o'tkazish, juma kunini dam olish kuniga aylantirish to'g'risida farmon chiqarish, qizlar va o'g'il bolalar maktabini alohida qilib berish, viloyat partiya qo'mitasi binosini Islom markaziga berish kabi 10dan ortiq O'zbekiston konstitutsiyasiga to'g'ri kelmaydigan talablarni qo'ydi deb mana Mavlono Mirzoqov fikrlarini keltiryapti. O'sha paytda tasavvur qilingda, bu qanday holat? Insonga oson bo'lmaydi, rahbarlarga oson bo'lmaydi. Ular murakkab bu vaziyatlarda qanday yo'l tutish kerakligini va maslahat ish qilingan taqdirda ham ba'zan javob berish qiyin bo'ladi. Ana shu holatlarni bu yerda to'la ifoda etishgan. Mana anda jonim qoldi mening deb nomlangan mana bu unda ham xuddi shu holatni ko'ramiz. Bu yerda ham o'ziga xos suhbat. Ana endi bu 2005 yil voqealari bilan bevosita bog'lanib ketadi. Andijon voqealari bilan bog'liq holat.
Bu ham insonni istirobga soladi. Mana Namangan shahrida sodir etilgan jinoiy voqealardan 13 yil o'tgandan keyin yangisi mana boshlanyapti. Hayraton ko'prigining hayratomuz taqdiri borasidagi suhbat ham o'ziga xos tarzda mana bu yerda suhbat jarayonida aks ettirilgan. Bilasiz, o'sha paytlardagi holatlarda İsmoilga yanglishmasam bundan 1,5-2 yil muqaddam O'zbekiston va Afg'onistonni bog'lab turuvchi strategik ahamiyatga ega bo'lgan ko'prik haqida o'z xotiralaringizni aytib bergandingiz. Shuni bir oydinlashtiraylik degan mazmunda yana savollar beriladi. Hanuz esimda. O'sha kuni ertalab Islom Karimov huzuriga chaqirib, Amudaryoda qurilgan ko'prik ustida bo'layotgan ayanchli vaziyatni qisqacha tushuntirdi va tuzilgan maxsus komissiyaga rahbar etib tayinlanganimni, hozirroq voqea yuz bergan joyga yetib borib, afg'onistonliklar egallab olgan ko'prikni ulardan tozalashimni va uni portlatib yuborishimni qattiq tayinladi. Bilasiz, bu payt men O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi raisining birinchi o'rinbosari lavozimida ishlar edim, deb javob beryapti Ismoil Jo'rabekov. Ko'prik sobiq Sovet ittifoqining O'rta Osiyodagi eng katta va qurilish salkam 4 yil davom etgan ulkan inshootlardan biri edi. 1970-yillarda qurilishi boshlangan bo'lsa, 1974-yilga kelib foydalanishga topshirilgan bu ko'prik. Bunga qancha mehnat ketgan, qancha xizmat ketgan, qancha sarf-xarajat ketgan. Buni buzib tashlash, buni portlatish degan gap juda qiyin narsa. Inson oddiy ijrochi bo'lganda bu ishni qilib yurishi mumkin. Lekin shuni o'ylagani uchun, shu jarayonni bilgani uchun va keyinchalik bu ikkita xalq orasiga qaysidir ma'noda nizoga ham sabab bo'lishi mumkinligini idrok etgan Ismoil Hakimovich. Mana. Va bu yerda oradan bir muddat o'tib, prezidentning qo'ng'irog'i xayolimni bo'ldi. Ko'prik odamlardan xoli bo'ldimi? Portladingmi? Qattiq qayg'uga botgan rahbarning so'zlari o'ylarimni butunlay alg'ov-dalg'ov qilib yubordi. Muzokara olib boryapmiz, ammo odamlar, deb javob berdim. Hech narsani eshitishni istamayman. Portlasam tamom va salom. Go'shakni taraqlab qo'yilgani yuragimni larzaga soldi, deydi. Ko'rdingizmi? Mana ikki o't orasida qalasiz. Bajarsangiz ham bo'lmaydi, bajarmasangiz ham bo'lmaydigan holat. Nima qilish kerak? O'sha paytda insonni qanaqa ahvolda qalbidan qanday istiroblar kechayotganligini bir tasavvur qiling. Mana. Ayrimlar ko'prikni saqlab qolish haqidagi taklifimni qo'llab-quvvatlashdi. Butun mas'uliyat mening zimmamda edi. Yana birozdan keyin prezident qo'ng'iroq qilishi aniq. Agar tayinli javob qilmasam, komissiya raisligidan chetlatishi, topshiriqni esa ko'prikni portlatish tarafdori bo'lgan generallardan biriga yuklatishi mumkin edi. Tezroq bir qarorga kelishim kerak. Bu yerda esa xaloyiq jazavaga tusha boshlagan edi ular. Axir bizlar qochoqlarimiz, o'z yurtidan jabr ko'rgan oddiy odamlarimiz, butun dunyoda qochoqlarni qabul qilishadiku, nega yon qo'shnimiz bo'lgan O'zbekiston bizga to'sqinlik qiladi deb g'alayon ko'tarishardi. Yupun kiyingan oshnahor odamlarning holatiga qarashga arang kuch topaman o'zimda. Aslida ular haq edi. Yordam bermasak, bizlarni nadomat qilishlari aniq. Biroq hozirgina prezident ta'kidlaganday odamlar orasida jangarilar yashirinib olgan bo'lishi ehtimoli ham yo'q emas edi. Ana ko'rdingizmi? Ularning orasida mana bu xavf ham bor edi. Ko'prikdan o'tishim bilan yana qo'ng'iroq bo'ldi. Nima qilding? Portlatdingmi yo'qmi? Muzokaradamiz deb so'zimni oxiriga yetkazmasimdan men seni muzokara olib borishga emas, yurtimizga bo'ladigan xavfni bartaraf qilishga yubordim, dedi Islom Karimov. Qat'iy ohangda. O'rtoq prezident, so'z boshlamoqchi bo'ldim, u gapimni bo'lma. Agar yarim soatdan keyin ko'prik portlamasa, bilib qo'y, qamalasan. Mamlakat taqdiri uchun men javobgarman. Bir to'da odamlarni deb xalqimning hayotini tahlikaga qo'ya olmayman. Sen buni tushunasanmi o'zi? Nima deyishimni bilmay qoldim. Ammo bu paytda jangarilar asta ortiga chekina boshlagan edi. Komissiya a'zolaridan ayrimlar buni vaqtinchalik taktika, mabodo odamlarni o'tkaza boshlasak yoki ularni ortiga qaytarsak, bir zumda yetib kelishadi-da bizga hujum qilishi mumkin deb o'yladim, dedi. Mana. Endi bu murakkab vaziyatni o'sha paytda shoshilish shaytonning ishi, ironiylarda bir maqol bor. Ajala kavri shaytonas. Shoshilish shaytonning ishi boshga keltirar tashvishi, dedi. Shu paytda shoshmasdan o'ylab qilingan ish juda katta muvaffaqiyatga sabab bo'lishi mumkinligini aytadi. Yana bir narsaga aytish kerak, Mavlon Umrzoqov
Suhbatimiz nihoyasiga yetdi deydilar. Yangi O'zbekistonning tarixini bir risolada atroflicha tahlil etish qamrab olish mumkin emas. Mamlakatimizning har bir fuqarosi, u siyosatchimi, iqtisodchimi, tarixchimi, yozuvchimi yoki boshqa kasb egasimi, o'z davrini real voqelikdan kelib chiqib, keyingi avlodlarga xotira qilib yozdirib, yozib qoldirmoqi zarur. Aks holda buni büyük mütefekkir Chingiz Og'a aytganidek, bizning xalqimiz tarixida noaniq, noma'lum sahifalar juda ko'p uchrayveradi. Ayrim kimsalarning johilligi tufayli o'shanday oq dog'lar sirligicha qolib ketayotir. Ehtimol tariximizning oltin sahifalari o'z boshimcha qadimshunoslarning sa'y harakatlari kasridan butunlay yo'qolib ketayotgan bo'lsa ajab emas, deb mana fikrlarni yakuniga xulosa o'rinda keltiryaptilar. Keyin kitobda eng muhimi o'sha davrning voqeligini aks ettiruvchi bir qancha rasmlar o'z ifodasini topgan. Mana. Mana bunday varaqlab ko'radigan bo'lsangiz, o'sha davrda birga ishlagan mas'ul vazifalarda mutasaddi insonlarning mana holatlari bu yerda o'z ifodasini topgan, aks etgan. Har bir jarayon, har bir rasm ortida o'sha paytdagi faoliyat, o'sha paytdagi harakatlar, rejalar, ishlar, g'oyalar, fikrlar o'z ifodasini topadi. Mana rangli va oq-qora rangda ba'zan keltirilgan mana bu o'rinda. O'zbekiston mustaqilligini 32 yilligi tantanalari surati kelgan paytda Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning mana bu yerda surati, ularning fikrlari aks etgan jarayon, mana mulohazalar aks etgan. Demak, biz bugungi olib borilayotgan siyosat va islohotlarning mazmun mohiyatini bilishimiz va bugungi kunni qadriga yetishimiz uchun ham o'tmishga bir nazar tashladik. Ikkita insonning savol javobi yo'sinida bo'ldim. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Ushbu kitobni mutolaa eting. U sizga juda ko'p ma'lumotlarni, o'sha davrning qorong'u voqealarini qaysidir ma'noda aks ettirishi bilan e'tiboringizni tortadi demoqchiman. Shuning bilan bugungi suhbatimiz nihoyasiga yetdi. Ushbu kitob sizga ko'p ma'lumotlar beradi degan ilinjdaman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, azizlarim.